Taliban İslamiy hərəkətinin rəsmi rəhbəri Heybətullah Axundzadə kim? Heybətullah Axundzadə is the Heybətullah Axundzadə is expected to be named. Picture of their new leader, Maulvi Heybətullah Axundzadə. Heybətullah Axundzadə nə ki? Heybətullah Axundzadə, bəgəsov. Taliban rəhbəri Maulvi Heybətullah Axundzadə Talibanın siyasi və əskəri qanadındakı ən mühüm isimlərdən sanılır. Axundzadə 1960-1961-ci illərdə Afganistanın cənubidagi dindorligi bilan bilingan Qandahar viloyatining Panchavi tumanida dunyoga keldi. Uning otasining xususiy bir turar joyi bo'lmagan. Qishloqdagi bir imom bo'lgan. Boshlang'ich ta'limni Diyobandiy madrasalarga oid bir madrasadan olgan. Axundzoda Sovet ishg'oli davrida oilasi bilan Pokistondagi Quetta shahriga ko'chib o'tib, o'sha yerda o'qishlarini davom ettirdi. Vaqt o'tishi bilan o'rta va oliy ta'limlarni nihoyasiga yetkazib, undan so'ng hadis ilmida mutaxassislashdi. Uning yoshi barobarda bo'lgan Talibonning eski rahbari Mulla Muhammad Umar kabi ismlar Afg'onistondagi tinimsiz urushlar natijasida o'qishlarni yarmida qoldirishga majbur bo'lgan edilar. Lekin Haybatulloh Axundzoda ta'lim yo'nalishini tamomiga yetkazib, avval Mavlaviy unvoniga, keyinchalik Shayxul Hadis unvoniga sazovor bo'ldi. Sovet Afg'on urushi. Axundzoda Sovetlarning Afg'onistonga uyushtirgan hujumida Yunus Xolisning Hizb Islomiy jamoati va Muhammad Nabiy Muhammadiyning Afg'oniston Islomiy inqilobiy harakati jamoatlariga qo'shilgan holda ruslarga qarshi janglarda qatnashdi. Taliban rahbarlarining ko'pchiligi bu davrlarda Afg'oniston Islomiy inqilobiy harakatida, xususan Qandahor viloyatlarida qatnashgan edi. Ruslarning chekinishi ortidan kelib chiqqan ichki urushlar davrida boshqa Taliban rahbarlari kabi ichki urushlarga qatnashmaslik uchun qurolini tashlab, ilmiy faoliyatlarini davom ettirdi. Va vaqt o'tishi bilan u mintaqadagi eng ilmli shaxslardan biriga aylandi. Talibonning qurilishi. Axundzoda 1994-yilda Talibonning qurilishida xususan Taliban a'zolarini ta'limdan o'tkazish sohasida katta rol o'ynadi. 1996-yilda Farah viloyatida Islomiy militsiya tashkilotining rahbari vazifasini olib bordi. Qisqa muddatdan so'ng Qandahorga qaytib u yerda Taliban rahbari Mulla Umarning qaramog'idagi bir jihat madrasasida 10 mingga yaqin talabalarga dars berdi. Taliban rahbariyati davrida Axundzoda yana mamlakatdagi eng katta qozi, davlat muftisi, islomiy va askariy mahkamalarning asosiy mas'uli kabi vazifalarni ham bajargan. 2001-yilda AQSh ishg'olidan keyin ham Taliban ichidagi eng yuqori mansablarda ishini davom ettirdi. AQSh ishg'oli davrida Taliban u kishini ulamolar hay'atining bosh rahbari mansabiga ko'tardi. Taliban hozirgi kunimizda 2015-yilda Talibanni qurgan rahbari Mulla Umarning o'limi e'lon qilingandan so'ng harakatning boshiga Mulla Axtar Mansur amir deb saylandi. Axundzoda esa u kishiga yordamchi vazifasini bajardi. Bu davrda Axundzoda Talibanning askariy, huquqiy, ijtimoiy taraflardan rivojlanishida harakat organlarining yangilanishida va Taliban sistemalarining kuchaytirilishida jiddiy ta'sir ko'rsatgan. 2016-yilning may oyida Mulla Mansurni AQSh tarafidan havo hujumi natijasida o'ldirilishi ortidan Axundzoda Taliban rahbari etib saylandi. Haybatulloh Axundzoda harakat ichidagi eng sanoqli va eng ko'zga ko'ringan ismlardan biri bo'lgan va shariy bilimlarda yuqori saviyaga ega bo'lganligi e'tiboridan harakat ichida diniy mavqei juda baland inson sifatida tan olingan. Axundzoda amir bo'lgan davrlarda harakat yanada intizomli va yanada ta'sirli kuchga kirdi. 2018-yilgacha 2 yil muddatda Taliban mamlakatning 70% ni AQSh va NATO ishg'olchilari qo'llaridan ozod qilishga muvaffaq bo'ldi. Xuddi shu yilning oktyabr oyida AQSh taliblar bilan kelishuvga o'tirishga majbur bo'ldi. Haybatulloh Axundzoda Taliban rahbarligi vazifasini hali ham davom ettirmoqda.